o'ylaman, o'laman, qo'lganman, dardu g'amlamo tashvishni, ko'rdim baxtsiz lik ochlikni. Shu ekan mani dardim, mani izhorim, nega hayot berildi bo'lmasa, agar hamma bir-biriga to'soq qo'ysa. Do'st sotar do'stini, qilmay erkak ishini, va yo'qotar bor vijdonni. Kimga keragim bor meni, kimni do'st bilayimda, sariq chaqasiz cho'ntagim, o'ylam edi bor yo'g'im. Qoidalar ko'mar meni qayg'uga, kimda mansab, kimda taxt, yetmoqda orzuga. Na mehr, na oqibat, yiqilmaslikka harakat, yo'qchilik va sitamni tan olmas ular. Chunki ota karmoniga ishonar, shunchalar boylar ham qon yig'lar. Buni hayot deydilar, deydilar. Sirtom mas-mas bir zo'ri, o'z nafsimiz mag'lubi. O'lcha bo'lma, qoch yo'ldan, jon shirin bo'lsa, qo'rquvda bo'ri. Kimdir yashar beg'ubor, kimdir esa sarson. Yozilgandir umr daftari, his qilish qiyin g'urur borini. Bag'ishladim ushbu so'zlarni hamma mard jindob yuraklarga, ozodlik uchun kurashgan insonga, o'z baxtini sotmagan jindonoga. O'z-o'zimga topdim isbot, haqlik yo'qotdi oxirgi najot. Haq o'sha kimda sharaf, kimda boylik, bechora mehnatkash esa kutar navbat, kutar o'lik. Ammo boy va chala jang etib ko'chani, sarf qilar ota-onasini pulini. Albatta o'ylamas qatdan kelganini, bilgin hamma narsa o'zgarishi mumkin. Bugun san shon shohratli, ertaga esa bo'lma tilamchi. Sirtlom mas-mas biz bo'ri,